Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan biz asosan mavzularimiz, ya'ni ushbu sabzavotchilik fani bo'yicha sizlar bilan biz ma'lum sizlarga ma'ruzalar yetkazishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi. Demak, bugungi mavzuyimizdan kelib chiqqan holda albatta fanimizni birinchi mavzusi bo'lib hisoblanadi. Ushbu birinchi mavzuyimiz sabzavotlarning xalq xo'jaligidagi ahamiyati hamda sabzavot o'simliklarining umumiy tavsifi va tasnifi. Reja. Demak, bugun sizlar bilan biz quyidagi 5 ta reja asosida ma'ruza darslarini amalga oshiramiz. Birinchisi, sabzavotchilik ahamiyati, kelib chiqishi va xususiyatlari. Ikkinchisi, sabzavotlarning biokimyoviy tarkibi va oziq-ovqatlik qiymati. Üçüncüsü, sabzavotchilikning ilmi asoslanishi, rivojlanishi ve geleceği. Dördüncüsü, Özbekiston ve Jahon sabzavotchilik oldidagi vazifeleri. Beşincisi, sabzavot ekinleri ve ularının guruhlanishi. Sabzavotchilik maqsadi, kelib chiqishi ve xususiyatlari. Meyve sersu, etli kısmı oziq-ovqatga ishlatiladigan, bir yillik, 2 yillik ve köp yillik otçil ösümliklerge sabzavotlar deyiladi. İlgerleri sabzavot ekirleri asosan tamarkalarda, sabzavzorlarda östürülgen. Kovun, tarvuz, kovaklar ise mahsus uçaskelerde, polizgarlarda yetkizilgen. Sabzavot yoki poliz ekirleri degen nom ana şundan kelip çıkkan bolup sabzavotçilik yoki polizçilik deyiladi. Sabzavotchilik dünya dehqonchiligida eng qadimgi asosiy ve yetakchi tomorqalardan hisoblanadi. Sabzi, sholg'om, sarimsoq, lavlagi 2000, karam, bodring, piyoz kabilar ise 4000 yillardan beri ekiladi. Markaziy Osiyoda, ya'ni bizda qovun erimizdan avvalgi ham yetishtirilgan. Hozirgi paytda sabzavot ekinlari dünyanın barcha mamlakatlarida o'stirilmoqda. Sabzavotchilik qishloq xo'jaligining muhim sohasi bo'lishi bilan birga fan sifatida uning maqsadi sabzavot ekinlari biologiyasini o'rganish va shu asosda mahsulot birligiga kam mehnat, mablag' sarflab yuqori sifatli hamda arzon mahsulot yetishtirish texnologiyasining nazariy asoslari va amaliy usullarini ishlab chiqishdan iborat. Sabzavotchilik o'simlikshunoslikning boshqa tarmoqlaridan quyidagi xususiyatlari bilan farqlanadi. Sabzavotchilik ikkita. Birinchi, ochiq maydonda dalada, yopiq maydonda ishlab chiqarish usuliga ega. Ikkinchidan, sabzavotchilik xilma-xil ekin tur, xil navlar to'plamini o'z ichiga oladi. Sabzavot ekinlar 14 ta botanik oilaga mansub. 80 ga yaqin turni o'z ichiga olib, shundan 40 ga yaqin O'zbekistonda ekiladi. Uchinchidan, sabzavotchilikda o'ziga xos ishlab chiqish usullari, ko'chat ekin usuli, konservalash, qayta o'stirish kabilar qo'llaniladi. To'rtinchidan, sabzavotchilik o'z navbatida bir nechta tomorqalarga bo'linadi. Jumladan, poliz ekinlar biologiyasi va agrotexnikasini ishlab chiqish bilan polizchilik sog'lom, sifatli urug'ni yetishtirish bilan sabzavot ekinlar urug'chiligi tarmog'i shug'ullanadi. Endi bularga bir qator ta'rif beradigan bo'lsak, asosan sabzavot ekinlarimizni biz ochiq maydonlarda yoki dalada yetishtiriladi. Bu birinchi farqi, yana shu bilan birgalikda biz mavsumiylikni yoki bo'lmasam sabzavot ekinlarini mavsumdan tashqari muddatlarda yetishtirish uchun yopiq maydonlarda ham sabzavot ekinlarini yetishtirishni joriy qilishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi. Bu yana sabzavotchilikning oldidagi vazifasi desak ham albatta boshqa o'simlikshunoslikdan farqi desak ham albatta to'g'ri bo'ladi. Sabzavotchilikda xilma-xil ekinlar, endi bularni sabzavot ekinlarini o'rganishni osonlashtirish maqsadida 14 ta botanik oilaga mansub 80 ga yaqin turni o'z ichiga oladigan bo'lsa, bundan 40 ga yaqin O'zbekistonda ekiladi. Keyingi farqi xususiyatlaridan sabzavotchilik o'ziga ishlab chiqarish ko'chat ekini asosan sabzavot ekinlarini ochiq maydonda
diğerli 70% köçet usulüden yetiştiriladi. Himayelengen maydonlarda ise 90% miqdorda 90% köçet usulüden faydalanladı. Endi albatta köçetçiliğinde bir kança afzallikleri var. Mesela birinci orunda uruk sarfı, ikinci navbatta hop o'simligimiz ma'lum vegetatsiya davrini issiqxonalarda o'tashi, ertaroq mahsulot olishga erishish, yana shu bilan birgalikda kasallik va zararkunandalarga kurash albatta biroz osonroq bo'lishi ko'zda tutiladi. Albatta konservalashda barcha shu qishloq xo'jalik yoki sabzavot ekinlarini yetishtirgan mahsulotlar deyarli hammasi konservalash yo'li bilan amalga oshiriladi. Yana shu bilan birgalikda bu ekinlarimizni urug'chiligi ham yo'lga qo'yilgan, sabzavot hamda poliz ekinlarini urug'chiligini tarmoqlari shug'ullanishi ham albatta ko'zda tutiladi. Sabzavotchilikka xarakterli xususiyatlar sifatida yana nisbatan kichik maydonlarga yetishtirish, o'suv davri qisqaligi, ko'pchilik ekinlarda iqtisodiy samaradorligini yuqoriligini ham qayd etish o'rinlidir. Sabzavotchilik xo'jaliklarida yana asosiy soha sifatida gallachilik, chorvachilik rivojlantirish mumkin. Bu esa respublika hukumatining bugungi agrar siyosatini muhim yo'nalishi hisoblanadi. Chunki kuzgi galla ekinlari sug'oriladigan yerlarda yig'ib olingan dalalarga takroriy ekin sifatida sabzavot, poliz ekinlari va kartoshka o'stirib, mo'l hamda sifatli hosil olish imkoniyati cheksizdir. Sabzavotchilik bilan sut tovar yo'nalishidagi qoramolchilik va cho'chqachilikni bog'lab rivojlantirish maqsadga muvofiq. Chunki yirik zavod, fabrika, shahar va aholi zich joylashgan madaniy markazlarda tez buziladigan va kam tashiluvchi sabzavotlar mahsulotlarini sotish mumkin bo'lsa, sotilmay qolganlarini yig'ishtirgach, qolgan qoldiqlarini nostandart va shahar oziq-ovqat chiqindilarini chorva mollari uchun zarur ozuqa sifatida foydalanish mumkin. Go'y o'z esa sabzavotchilik uchun zarur mahalliy o'g'it, yopiq himoyalangan maydonlar uchun isitish manbai hisoblanadi. Sabzavotlarning biokimyoviy tarkibi va oziq-ovqatlik qiymati. Sabzavotlar biokimyoviy tarkibining xususiyati shundan iboratki, ular tarkibida suv ko'p, 65-96%, oziq moddalar, oksillar, moy, uglevodlar esa kam. Bundan tashqari ularning kaloriyasi ham yuqori emas. Lekin odam organizmi uchun zarur bo'lgan biologik aktiv moddalar, vitaminlar, fermentlar, mineral tuzlar kabilar g'oyat boy. Ba'zi sabzavotlar, bosh piyoz, sarimsoq, shivit, petrushka, xren, turp tarkibida fitonsidlar saqlaydi. Shu tufayli fungisidlar va bakterisidlar xususiyatiga ega bo'lib, inson organizmini infeksiyalardan tozalaydi. Ko'pchilik sabzavotlar limon, olma, vino kislotasi, efir moylar, aromatik xushbo'y moddalar saqlab ishtahani ochadi. Ovqat hazm bo'lishiga yaxshi yordam beradi. Qishki qovun navlari va ba'zi sabzavot turlari saqlab qo'yilganda shirasi ortib qolishining sababi ham ular tarkibidagi kraxmalning shakarga aylanishi bilan bog'liqdir. Shakar, qovun, sabzi, no'xat, piyoz va lavlagida saxaroza, karam, bodring, qovoq va tarvuzda glyukoza ko'p bo'ladi. Kletchatkani odam organizmiga juda sust o'zlashtiradi. Biroq kletchatka ichkarini qitiqlashtirilishi va peridititkasini
kuchaytirishini tufayli ovqat hazmini yaxshi bo'lishiga yordam beradi. Bekitilli moddalar polisaharidlar gruppasiga kiradi va o'simlik hujayralari devorda bo'ladi. Bu moddalar hujayralarni metillashtiradi va shu tufayli o'simlik to'qimalariga mustahkamlik baxsh etadi. Yetilmagan meva va sabzavot ekinlarida bektilli moddalar erimaydigan protein holatida bo'ladi. Meyveler pişip yetilgenden kegin ise fermentler tasiride u suda eridigen pektinge aylanadı. Neticede hücayreler ortasıdagi bağlanış başlanadı ve meyveler yumuşak kaladı. Azotli maddeler asosan oksillardan ibaret. Sabzavat azotli maddeler juda kam 0.4 2.5% atrofida bo'ladi. Sarimsoq va dukkakli sabzavotlar bundan musnasnodir. Zero dukkakli o'simliklarning ko'k mevalari dukkaklar tarkibida 6-7% ga qadar azotli moddalar bo'ladi. Boshqa sabzavot o'simliklardan ismaloq azotli moddalarga ayniqsa boy. Glyukozidlar tarkibida azot saqlovchi moddalar bor. Ta'mi achchiq va ko'pincha zaharli xossalarga ega. Bular orasida solanin moddasi eng ko'p tarqalgan bo'lib, u kartoshka va boshqa tamaddosh o'simliklarga ko'p to'planadi. Moylar sabzavotlar tarkibida juda kam miqdorda 0.1-0.4% asosan ularning urug'larida bo'ladi. Qovoqdoshlarga mansub o'simliklarning urug'i moylarga ayniqsa boy. Pigmentlar sabzavot o'simliklarida g'oyat xilma-xil bo'yovchi moddalar, pigmentlar uchraydi. Barglar va yetilmagan mevalarning yashil rangi xlorofilga, sabzi va qovoqlarning to'q sariq va qizil rangi karotinga hamda uning oksidlanish mahsuli bo'lmish pigmentiga, qalampirlarning sariq rangi kapsenin pigmentiga bog'liq bo'lib, uning o'zi ham karotinning oksidlanish mahsulidir. Antotsitlarning degan umumiy nom bilan ataluvchi bir gruppaga bo'yovchi moddalarning sabzavot mahsulotlariga ko'k, binafsha va qizg'ish binafsha rang beradi. Piyozning sirtqi qobiqlariga rang berib turuvchi bo'yovchi moddalar kvetsetin deb ataladi. Yuqori harorat yoki oksidlanish ta'sirida bo'yovchi moddalar parchalanadi va sabzavot asli rangini yo'qotadi. Efir moylar ko'pchilik sabzavot mahsulotlari, masalan, sarimsoq, shivit, seldrey, petrushkada bo'lib, aksariyat hollarda u himoya rolini o'ynaydi. Tarkibida efir moylar bo'lgan sabzavotlar odatda ovqatni xushta'm qiladigan ziravor sifatida ishlatiladi. Bular ovqat mazasini yaxshilash bilan birga organizmda oshqozon shirasini ajratib chiqaradigan xususiyatga ega. Bu esa ovqat hazm bo'lishini kuchaytiradi. Yangi sabzavotdan tayyorlangan salatlar hamda tuzlangan va marinovka qilingan sabzavot mahsulotlari ham xuddi shunday ahamiyatga ega. Ba'zi sabzavotlardagi, ayniqsa piyoz va sarimsoqdagi efir moylari juda kuchli fitonsid xossaga ega. Ular kasallik tugdiruvchi mikroorganizmlarni o'ldiradi va odamni ko'pgina yuqumli kasalliklarda himoya qiladi. Vitaminlar sabzavot mahsulotlarining quyidagi qiymati va inson ovqatlanishiga bebaho ahamiyati ularning tarkibidagi odam organizmining normal rivojlanishi va harakat qilishi uchun zarur bo'lgan vitaminlar, fermentlar va mineral tuzlar ko'p miqdorda
mavjud ekanligidadir. Kimyoviy tarkibiga turlicha bo'lgan organik birikmalar bo'lmuş vitaminler aynıysa katta ahamiyatga ega. Ular organizmida katalizatorlik hizmatini o'taydi va shu tufayli moddalar almashuvida muhim rol o'ynaydi. Ovqatda vitaminler bo'lmasligi yoki yetishmasligi organizmda moddalar almashuvini buzilishi va ko'pchilikka ayon bo'lgan avitaminoz bilan kasallanishiga olib keladi. Odatda sog'lom odamning oziq-ovqatida turli sabzavotlar miqdori sutkalik ratsionning 25%dan kam bo'lmasligi lozim. Har kuni taxminan 300 gram kartoshka va 400 gram sabzavotlar iste'mol qilish zarur. Ma'lumotlarga qaraganda aholi jon boshiga sabzavotlar iste'mol qilishning o'rtacha yillik me'yori geografik mintaqalar bo'yicha 128 kilogramdan 164 kilogramgacha. Jumladan oqbosh karam 32-50, gul karam 150 va savay karamlar 3-5, pomidor 25-32, sabzi 16-20, bodring 10-13, xo'raki lavlagi 5-10, piyoz 16-20, qovoqcha va boyimjon 2-5, shirin qalampir 7-13, garoh 7-8, xushbo'y sabzavotlar 1-2, turli xil boshqa sabzavotlar 3-5 kilogramni tashkil etishi lozim. O'zbekistonda sabzavot mahsulotlarining yillik me'yori 164 kilogram. Poliz mahsulotlari 98.6 kilogram. Shundan qovoq 54.8, tarvuz 36.5, qovoq 7.4 kilogramgacha oshirish, kartoshkani esa 50 kilogramgacha tushirishga taklif etilmoqda. Aholining ehtiyojini to'la qondirish uchun mamlakatimiz bo'yicha bir yilda o'rtacha 4,2 million tonna sabzavotlar, 2,4-2,5 ming tonna poliz mahsulotlari va 1,2-1,3 ming tonna kartoshka ishlab chiqarilmog'i lozim. Lekin 2005 yilda sabzavotlar 3517 ming, poliz 615.5 ming va kartoshka 924.2 ming tonnani tashkil etdi. Yoki aholi jon boshiga 100 kilogram sabzavotlar, 24.6 kilogram poliz mahsulotlari va 37 kilogram atrofida kartoshka yetishtirildi. Ushbu jadvalda sabzavot va kartoshkaning biokimyoviy tarkibi va kaloriyasi xol holida nisbat foiz hisobida. Bu yerda bir qancha ekinlar turlari, ularni namligi, quruq modda, oqsil, uglevodlar, moy, kletchatka, kul hamda 1 kilogram mahsulot kaloriyasi hisobida berilgan. Bu yerda misol qilib aytamiz, tarvuz ekinida demak namlik 93.4%, quruq modda 6.5%, oqsil 0.7, uglevodlar 5.6, moylik darajasi 0.1, kletchatka 0.1, kul 0.1. 1 kilogram mahsulotni kaloriyasi 274 bo'lishi foiz hisobida bo'lishi ko'zda tutiladi. Bir qator sabzavot ekinlari hamda poliz ekinlariga ta'rif berilgan. Albatta ushbu jadvaldan kelib chiqqan holda bu ekinlarimizni biokimyoviy tarkibini ko'rib chiqishimiz mumkin bo'lib hisoblanadi.